Mana qaranglar, bir yil oldin shunaqa video ko'rgan edinglar. Mana buni qaranglar. 121 bo'lib qolgan edi, hozir ko'rsataman. Turi kulgili. Buni ichida oldingi eski videolar ko'rsanglar, mana ko'rib turibsizlar, 120 bo'pti ham. Obunachi soni ham 120 obunachilar. Hammaga rahmat, obuna bo'laveringlar. Rahmat. Olg'a! Biz kanal oxirigacha boradi. Bu kanal obunachilar sotilmaydi, dam berilmaydi. Shunga harakat qilamiz. Obunachilar, kanallaring bo'lsa, ban bo'lmasligi uchun nima qilish kerak? Ban bo'lmasligi uchun qaranglar. YouTube'da obunachilar kam ban bo'lmasligi uchun videoda yomon gapirish mumkin emas. Bilasizlar, YouTube'da so'kinish mumkin emas. Shuning uchun jim, unaqa video qilmanglar. Bo'pti, keyingi videoda ko'rishguncha. Thank you. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Shuncha yildan video bir yil bo'ldi. Shuncha obunachi uchun barchangizga rahmat, obunachilar. Yangi video tayyorlanyapti hozirda, obunachilar. Yangi video hozirda mana dasturda hozirda yangi video, hozirda mana bu video tayyorlayapman. Bu video chiqadi yaqinda, obuna bo'linglar. Bu videoni montajiga ko'p vaqt ketdi. Shuning uchun e'tibor berib qo'yishlar. Mana kesdim, shunaqa shunaqa. Bo'pti, hammaga xayr, sizlar bilan Neo bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha sizlar bilan Neo bo'ldi. Keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolaman, sizlar bilan Neo bo'ldi. Xayr.